Assalamu aleyküm qarindoshlar. Oldimizda 10 ayning 1-kuni. Tajovuzchi kommunist Xitoylarningki vatanimizni ishg'ol qilgan kun. Kommunist tajovuzchi Xitoyningki qurg'uvchisi, mavjishi bo'lsa, shu atalmış Xitoy davlatini qurishning oldi bo'lib 45 milyon insonni o'ltirib, dunyodagi eng cho'ng zalim ve en çok katil katardan urnağa qarindoshlar. Ta Adem Aleyhisselam vaqtidan tatip ta bugün geçiyor. Dünyada en köp nahaq adam öttegenleriniz sırasında mavjishi birinci o'rin turdi ekan qarindoshlar. Mana shuni bütün dunyoga anglatish mana bugungi kunda har bir Uyg'urninki majburiyat. Komünist Xitoylar 10 ayning biri bo'lmay turiblar. Dünyanın her qaysi joylarida o'zininki atalmış devlet bayramını o'tkazishga başladı. Hem şununla bazı Uyg'urlar teklif bilan qatılmoqda. Men ularni herkesimi Uyg'ur demeyman. Çünkü Uyg'ur degan söz pek ulug' söz qarindoshlar. Uyg'ur söz Uygarlıktan keldigan bo'lib, intayin aqlliq, chechen, zerek degan ma'noni bildiradi. Uyg'ur degan söz madaniyat degan söz. Uyg'ur degan söz hürlük degan söz. Uygur degan sözün ma'nosini albatta Xitoy konsulosida Xitoyning shu bayramga qatnashayotgan so'zli Uyg'ur munofiqlar asla his qilolmaydi. Ammo har bir ishda bir yaxshilik bor deb qarindoshlar, bu bir hisobda yaxshi. Chunki biz burun deganimizga o'xshash munofiqlarni izlash uchun nurg'un badal to'laydik. Hozir badal to'lash ketmaydi. Mana bu şunda Xitoyninki konsolosluğu o'rinlashtirgan faoliyatlarga qatnashayotganlar. Hem shunga o'xshash vatanga erkin berib kelayotganlar. Kommunist Xitoyga mushadan xabar tushayotganlar. Hozir o'zlari oshkora o'tirg'i chiqmoqda. Hem vatanga berib kelib chet elda Xitoyninki zulmining yo'qligini, vatanda ahvolining yaxshi ekanligini ta'kidlash qilmoqda. Amaliyotda bo'lsa vatanimizda komünist tajovuzchi Xitoyninki turma lagerlari texicha mavjud turmoqda. 5 milyonga yaqin inson texicha qulga o'xshash ishlamoqda. Suyumli qarindoshlarimiz, mana mushundaq munofiqlar oshkora bo'lgan vaqtida, munofiqlar o'tirg'i chiqqan vaqtida bizninki birinchi birlashishimiz oson bo'ladi. Ikkinchi vatan mustaqilligimiz oson bo'ladi. Mana mushundalam mansa belki 5 yılgacha yoki 10 yılgacha, mencha 5 yılgacha kommunist Xitoy xuddi burun Rossiya bir kechada parchalangan o'xshash kommunist Xitoymi parchalandi qarindoshlar. Ana shu kommunist Xitoy parchalangan vaqtida mana shu Xitoyninki davlat bayramini tabriklayotgan, mushuning qetilayotgan so'zli Uyg'ur munofiqlar shu chaqda Uyg'urning yuziga qandami qara. Mana bugun chet elda intayin teşkilatlar alıp gitti. Sözlü Uygur teşkilatı. Komünist Xitoy chet eldeki teşkilatni itibarsızlaştırış, hükümetni itibarsızlaştırış, reislikni, bakanlıkni itibarsızlaştırış üçün nurg'ulg'an o'zlari hükümetlerini yana bir nimalarni qurib, bizninki yani chet eldeki davomizga to'sqinlik qilib, reislarimizning itibarini tushirishga kelishdi. Mana shu Xitoy tarafidan chiqqan so'zli reislar, kurulgan sözü teşkilatla mana şu azgın iken 5 yıldikin inşallah vatanımız müstakil bo'lsa yoki 10 yıldikin bo'lsin chuqur bu devlet müstakil bo'ladi. Şu xalqimizning ko'ziga qanday qarasizlar? Sizlar hisob bermay dunyodan ketamiz deb o'ylayapsizlar. Biz bu hisobni inşallah hargizmi oxiratda mahsharga qo'yib qo'ymaymiz. Oxirat albatta Allah hisobini so'raydi. Ammo biz ma dunyodan hisob so'raymiz. Çünkü komünist Xitoy bugungi kungacha necha milyonlagan insonlarni shehid qildi. Olimlarimiz, ziyolilarimiz, boylarimiz, jangovar boylarimiz, hatta avlodlarimiz, ana qusqidiki hatta hamrodil tatib, dunyoga ko'z ochmagan avlodlarimizdan tatib planliq tug'ut banasi bilan necha milyon insonni shehid qildi. Mana biz mushu shehidlarimizning hisobini so'ramasmizmi? Mana bu shehidlarimizning qon qisosini olmasmizmi? Komünist Xitoydan mı so'raymiz ve sizlardan mı so'raymiz? Şu vatan müstakil bo'lgan vaqtida inşallah şu tajovuz komünist Xitoylarni inşallah hayat olsam çatırıqımdan öyle tutup ötküzüp bütün dünyaya gösterem.
Ve şunun bilan birlikte mana şu bugünkü günde Xitoylar bilan bir sapda bo'lgan ana shu munofiq jasuslarni çatırıqımızdan ömültüp durup bütün dünyaya gösterimiz. Vatanimizin bayrağını vatanimizga tikligen, türmeden lagerlardan qarindoshlarni birma-bir qo'yib bergan vaqtimizda mana shuni bütün dünyanın ko'z oldida qilib, ana shu bizning begunoh qarindoshimiz yotgan shu turma lagerda qarindoshlarni qutqizib, sizlardik shu oshkora xoin jasuslarni birdan so'raymiz. Sizlar bugun belki anamni, dadamni, oilamni qo'g'dayman degan bana bilan 40 milyon xalqinglarni setib yutib qolgan bo'lishinglar mumkin. Şu türmedeki analar, şu türmedeki evlatlar, şu türmedeki dadalar, sizlarning dadanglardik, sizlarning ananglardik, sizlarning balanglardik kıymetlik emasmi? Acaba sizlarga ata-ana lazım, bala lazım, muhacirat Uyg'urlarga, vatanimizga Uyg'urlarga lazım emasmi? Biz şu 40 milyon xalqimizni evlatlarning hammani evladimizda, dadalarning hammasini dadamizda, analarning hammani anamizda, hammamizni bütün Uyg'ur xalqini bir oilada tunig'anligimiz uchun bu da'voda mustahkam turyapmiz. Bizga o'xshash millionlagan insonlar bor. Bizga o'xshash haqiqatda mustahkam turib, shu vatanni, shu xalqni o'ylab, kommunist tajovuzchi Xitoyning turmushi shit bo'lgan, chirib ketib qolgan, ochliq tiqilayotgan, shu turma azob ko'rayotgan nurg'un qarindoshlar bor. İnşallah bular turmadan chiqqan vaqtida biz sizlar munofiq jasuslar gap qilmagan taqdirimizdami shu qarindoshlar sizlar gap qilmasmi? Sizlarni affu qilib o'tama, aslo kechirmaydi. Mana shu bugünkidek kunda tarafini aniq qilmagan. Yani Uyghur tarafta o'zining millati, o'zining davlati, o'zining xalqi, o'zining ummati tarafta bo'lmay, zalim kommunist Xitoy tarafta bo'lganlar Allohga hisob bermay qolasizlarmi? Dunyoda xalqimizga hisob bermay qolasizlarmi? Hem çetellarda komünist Xitoylar o'zininki istihbarotiga ishlaydigan, o'zi tarbiyalagan nurg'un kishilarni ba'zilarini molla qilib, ba'zilarini ziyoli qilib, ba'zilarini siyosatchi qilib nurg'un da'vo sepib ketaverdi. Bizni sizlarni bilmaydi deb o'ylayapsizlar, biz hammanglarni bilamiz. Xuddi komünist Xitoy muhaciratdagi Uyg'urlarninki net Turkiyada, net Yevropada, net Suriyada bilganga o'xshash bizmi Xitoyning munofiq jasuslarining qaysi tashkilotda, qaysi nerede, qanday xizmat qilayotganligini 5 qo'ldek bilamiz. İnşallah bizdek bir odamni yo'qotib qo'yish bilan qutula olaymanmi deb qilmanglar. Ha? Abdülhamid Uyg'urdagi shoirni o'ttaganinglar bilan net shoirlar o'ttirga chiqyapti. Maksum Hacimdek siyasetçi, ha, vatanimiz uchun ish qilaman degan odamni o'ttaganinglar bilan net Maksum Hacimdek ulamo chiqyapti. Ve şuna o'xshash birsimiz ölsek mingimiz chiqamiz inşallah. Bizni asla bu komünist Xitoy yo'q qilolmaydi, komünist Xitoy o'zi vatanimizdan yo'qoladi. Ana o'sha kunda mushu munofiqlar Xitoy bilan bir saf tuğanlar hisobini bermay qolmaysizlar. Suyumli qarindoshlarimiz azan chiqib qoldi. Qolgan gapimni keyingi videosimda deyman. Hammanglarga deydiganimiz inşallah sepinglar aniq bo'lsin. O'zinglarningki Uyghur xalq tarafta, o'zinglarning davlat vatan tarafda turinglar. İnşallah çeteldə mana muş azanni yaxshi anglayalayapmiz, vatanda azanni anglayolmayotdi, namozini qilolmayotdi, Ramazon tutanmayotdi, Qur'onlarimizni, janimazlarimizni, qiz anallarimizning romanlarini, hatto yo'pqillarini ko'ydiribdi kafir. Buning hisobini olmay, vatanni qutqazmay, biz oxirat yuzimiz yo'q ketolmaymiz. Ma'fet ketsek, dayiz kutimizni chiqatim dedik. Shuning uchun inşallah vatan mustaqil qilish uchun xalqimizninki kafirlardan şu intiqomni olish uchun xalqimizni turmadan qutqizish uchun ham duo qilaylik va amaliy harakat qilaylik. Hamma qarindoshlarga Allohning salomı bo'lsin.